Assalomu alaykum hurmatli televizor ko'ruvchilar. Uyg'ur televiziyasining kundalik xabarlarini ko'rishinglarni qarshi olamiz. Sharq Turkistonda atalmış ijtimoiy to'r bexatarligi munosabatli delolar bartaraf qilindi. Belgiya Konzi instituti mudirining chegirdan kirishini chekladi. Turkiya bu yilning oldingi yarmida Qozog'istonga 275 million dollar mablag' saqlagan. Sog'lomlik bilimlaridan savat. Tövəndə dehqonlar xabarlarimizning tafsiliy mazmunlarida bo'lsin. 5 noyabr kuni Tangritog to'rining tarqatgan xabarda atalmış Uyg'ur avtonom rayonlik aloqa to'r uchir ishxonasi va jamoat xavfsizlik nazorati to'rda qonun xilof uchir tarqatish degan jinoyat bilan 24-turkumda 6 tipik deloni bartaraf qilgan. Xabarda delo sodir qiluvchilarning to'r spillaridan foydalanib diniy asabiylik, milliy bo'lginchilik, saxt uchur qatorliq mazmunlardagi yozma, surat, unsillarni targ'ib qilganligi, saqlab tarqatganligi ilgari surilgan. Bu 6 tipik deloga chedishliq 2 nafar Uyg'ur, 1 nafar qozoq va 4 nafar Xitoy jazolangan. Atush va Qashqar qog'liq noyalardan bo'lgan 2 nafar Uyg'ur yoshlari ayrim holda 26 yosh va 33 yosh bo'lib, ularning har ikkilisi atalmış aloqa to'r orqali diniy asabiylik ideyasini targ'ib qiladigan un hujjatini tushirgan, anglagan. Diniy asabiylik ideyasi targ'ib qilingan elektronlik kitobni tushirgan degan jinoyat bilan qaralangan. Xabarda yana Sanji shahridan Jang familiyalik Xitoyning undidor to'p orqali avtonom rayonning muqimligini qo'g'dash siyosatiga jetilgan fitna va uchur tarqitib, chatoq chiqarish qutirtib, jamiyat ommaviy tartibini qalayimqonlashtirganlik ilgari surilgan. Tangritog to'rining yuqoridagi xabarda aloqa to'rida zo'ravonlikqa, terrorlikqa, milliy bo'lginchilikka, diniy asabiylik chetiladigan hamda millatlar ittifoqligiga, davlatning birligiga buzg'unchilik qiladigan yozma, surat, unsillarni targ'ib qilgan, saqlagan, tarqatganlar, portlatish qurilmasi, qurol-yarog, tizginlanadigan tig'liq asboblarni yasash, ishiltish usuli va texnika mahoratini o'rgatganlar hamda saqt uchur tarqatganlarning javobgarligi qonun bo'yicha surishtiriladi degan mazmunlar eskartilgan ekan. Yuqoridagi xabarda Xitoy hukumatining Sharq Turkistonda yuqori fan texnika yordam orqali mutlaq kontrollikni ishga oshirayotganligi, Xitoy hukumatining Uyg'ur va Qozoq qatorliq yerlik millatlarni keng ko'lamda lager qamashtimi, ularning undidor qatorliq to'r aloqa vositalaridagi yo'llanmalari va telefon aloqalari qatorliqlarni bahona qilganligi oshkorlangan. oktyabr kuni Reuters xabar agentligining xabarida Belgiya hukumati oldingi hafta Belgiya hukumatidagi Konzi institutining bosh mudiri Sonning Shini josuslik jinoyati bilan ayblab, Belgiya davlatiga kirishdan cheklab, vaqtliq turishlik guvohnomasini amaldan qoldirgan. Shundaqla Yevropa ittifoqidash 26 davlatiga kirish cheklangan. Belgiya Ichki ishlar ministrligining bildirishicha, Belgiya davlati Sonning Shining josuslik qilmish sababli Belgiyaga kirishi hamda Yevropa ittifoqi Schengen rayoniga kirishini oz deganda 8 yil surgan. Oldingi yili Belgiya axborot vositalari poytaxt Brusseldagi Verji texnik universiteti qarmog'idagi Konzi institutini Belgiya istixborot organining josuslik harakati bilan ayblaganlik to'g'risida xabarlarni tarqatgan edi. Yaqinqi yillardan beri Amerika, Shvetsiya, Angliya, Gollandiya, Kanada qatorliq davlatlar ilgari keyin bo'lib, davlatning ilm erkinligiga daxli taruz yetkazish sababi bilan Konzi institutini amaldan qoldirgan. Qozog'iston Tashqi ishlar ministrligi selinma komiteti 2019-yilning oldingi yarmida Qozog'istonga mablag' saqlagan davlatlarning tizimligini e'lon qildi. Qozog'iston Tashqi ishlar ministrligi selinma komitetining sonliq ma'lumotlari qaraganda, bu yilning oldingi yarmida davlatga jalb qilingan bevosita chet el selinmasining miqdori 2018-yilning o'xshash mazgiliga solishtirganda 3.1% chekinib 12 milliard 100 million dollar bo'lgan. 2019-yilning oldingi yarmida Qozog'istonga mablag' saqlagan davlatlar orasida Gollandiya 3 milliard 400 million dollarlik selinmasi bilan birinchi ratdan, Amerika Qo'shma Shtatlari 2 milliard 900 million dollar bilan ikkinchi, Shveysariya 1 milliard dollar bilan uchinchi, Xitoy 922 million dollar bilan to'rtinchi, Rossiya 632 million dollar bilan beshinchi, Fransiya 537 million dollar bilan oltinchi, Belgiya 516 million dollar bilan yettinchi, Angliya 336 million dollar bilan sakkizinchi, Türkiye 275 milyon dollar bilan 9-cı, Yaponiya 214 milyon dollar bilan 10-cı ratdan o'rin olgan. Türkiye o'tgan yilning oldingi yarmida Qozog'istonga 147 milyon 900 ming dollar mablag' saqlagan edi. Terlash odam badanidagi bir xil tabiiy hodisa. Undaq tutganda odatdan tashqari normalsiz terlash to'g'risida qisqacha xulosani birlikda ko'rib baqayli. Kunduzi ko'p terlash. Mayli qish yoki yoz bo'lsin, kunduzi harakat qilmagan yoki yenik harakat qilgan ahvolda doim ter chiqib to'xtamaydi. Doim badan ojizlashish, gap qilganda ovozi to'varrak bo'lish, ishtihosi nachar bo'lish, oson zukamdash qatorliq aloyidiliklarga ega bo'ladi. Jumhuriyat tibobatida bu mag'dursizlikning ifodasi deb qaraladi. Yemak-ichmakda pichak gul, purchoq suti, kala qo'y go'sht qatorliqlarni tanlashga bo'ladi. Qantipar yoki katira bilan dimlab pishirilgan to'xoni ishiltib, organizmni quvvatlasimi bo'ladi. Kashti ko'p terlash. Uxlaganda ter chiqib, uyg'onganda ter to'xtaydi. Bu o'g'ri ter deb ataladi. Bu xil kishilarning put-qo'li qizish, ichi siqilish, yuz qismi qizirish, eg'iz yutquncha qurg'oqlashish qatorliq alomatlar ko'riladi.
Bular manfiylikning ojizligining ifodasi. Yemek-içmekte gül samsaq, aq neşbit qatarlıq yemekliklerini tanlab iste'mol qilishga bo'ladi. Qo'y go'shti, zanjibil, samsaq qatarlıq issiq yemekliklerini az iste'mol qilish kerak. Bosh ko'p terlash. Ko'p yeb ishgandan keyin bosh va yuz qismi ko'p terlash, qo'rsoq ko'pish, ussash, yemek-içmek qiziqmaslik ahvollari ko'riladi. Agar ig'ir mag'dursizlanish, oshqozon ko'pish, badan qizish, til gezi qilin ham seriq bo'lish qo'shilib kelsa, tol va oshqozonda ho'l issiq bo'lishning ifodasi bo'lib, yemek-içmek maysizroq bo'lish kerak. Balalar uxlaganda bosh qismining yenik darajada terlishi normal hodisa hisoblanadi. Qo'l-put olqini ko'p terlash. Agar qo'l-put ko'p terlashga put-qo'l qizish, eg'iz yutquncha qurg'oqlashish qo'shilib kelsa, manfiylik ojizlashgan bo'ladi. Agar qo'l-put terlashga qo'rsoq qismi terlash, qo'rsoq ko'pib og'rish, qavziyat qo'shilib kelsa, ko'pincha 3 oyda tarat yig'ilib qolganligini bildirdi. Bu chaqda taratni ravonlashtirish dorisi ichishga bo'ladi. Ko'krak qismi ko'p terlash. Bir qism aqli emgak bilan shug'ullanadigan xizmatchi xodimlarda ruhiy jihatdan charchash, ishtihosi tutilish, uyqusi nachar bo'lish, ko'p tush ko'rish qatorliq alomatlar ko'riladi. U yurak va talning ojizlashganligini bildiradi. O'g'ir ter bilan odatdagi terning farqi, odatdagi terlash kunduzlik terlashni ko'rsatadi. Ozroq harakat qilsa badan terlaydi. Bu odatda mag'dursizlanish sababidan kelib chiqadi. Badanning tutish iqtidori tövellab terni tutib turolmay, normalsiz terlashni keltirib chiqaradi. O'g'ri ter bo'lsa, kechida uxlagan chog'dagi terlashni ko'rsatadi. Kunduzi uyg'onganda ter o'zligidan to'xtaydi. Bu odatda manfiylikning ojizligidan kelib chiqadi. Xabarlarimizni ko'rganingizga rahmat. Ko'rishguncha omon bo'linglar. Xayr xo'sh. Allohga omonat.